Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan bu galgi darsimizda dars emas bu albatta. Misol ichmaymiz bu darsimizda. Bu darsimizda YouTube'dan to'g'ri foydalanish, ya'ni trafikni tejash, vaqtimizni tejash maqsadida tayyorlangan video hisoblanadi bu videoyimiz. Xo'p, bu videoyimizda misol uchun men shuncha video tayyorlayapman matematikadan misollar yechish, boshqa shunga o'xshash videolarni. Endi misol men videoyimda misol Nechinchi darsimda, nechinchi misollar, qaysi mavzu, boshqa borligini men bilishim mumkin. Lekin videoga to'satdan kirgan yoki foydalanuvchi bo'lgan odam uni qayerda ekanligini topishi qiyin bo'ladi. Yo, ham vaqt ketadi, boshqa shunga o'xshash. Vaqtlarni sarflashga to'g'ri keladi, shuning uchun men sizlarga bu videoni tayyorladim. Xo'p, avvalambor shunda YouTube'ga kiramiz. YouTube'ga kirdik. Endi misol uchun menda mana shu Dastlabki enta xat yig'indisi bo'yicha mavzu, ya'ni geometriyadan 9-misolim chiqmadi deyin. 9-misolimda qidiruv joyiga axborot nomasini kiritaman. Axborot nomasi 99 ekan. 99 chiziqcha 3 chiziqcha 24 ekan. Endi mana shuni kiritdim. Kiritganimdan keyin qidiruv tugmasini bosaman. Boshqa hech qayerda bosish shart emas. Qidiruv tugmasini bir bossam Mana videoyim chiqib keldi mana o'zi rasm. Meni videolarimga tegishli bo'lgan rasm, ya'ni ko'rib turibsizlar, ana shu videoning, ya'ni 45-darsning 1-qismida turibdi sen qidirayotgan misol deb YouTube'ning o'zi ko'rsatdi mana. Endi ana shu videoning ustiga bosamiz. Bossak endi mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, videoni ochyapti. Bu mana bu sodda ko'rinish, ya'ni mana bu ko'rinishdagi xatlarning yig'indisini endi dars boshlandi-yu, endi men qidirgan misol mana shu darslikning qayerida u. Uni bilishim kerak. Uning uchun mana 45-dars 1-qism deb yozilgan videoning ustiga bir bossam, mana bu. Mana uji minutlar kelib chiqdi. Men bu yerdan nechinchi misol kerak edi? Menga 9-misol, ya'ni 99 3 24. Yozib qo'yibman mana 9-misol 21-minutning 24-soniyasida, ya'ni sekundda deb yozib qo'yibman. Endi xuddi ana shu yozib qo'ygan ko'karib turgan daqiqaning ustiga bosaman. Mana bir borsam o'zi avtomatikki video Ana shu daqiqa qarab harakatlandi. Ya'ni mana 9-videoga o'tdim o'zi. 9-misolning yechilishiga. Men xuddi mana shu yo'l orqali misolimni eng oson yo'l bilan topishim mumkin bo'ladi do'stlar. Agar geometrik progressiya. Men agar video sizlarga yordam bergan bo'lsa, men bundan xursandman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'linglar do'stlar. So'rayapti bizdan. Endi do'stlar, o'zi